2025-yilning 11-sentyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda bir video tarqaldi. Unda chaqaloq Farg'ona tumanidagi kon bozori oldida qoldirilgani aytilgan. Shuningdek, kim tanishi bo'lsa, uni olib ketishi so'ralgan. Ko'rganlar, bilganlar bo'lsa, taniydigan bo'lsa aytib o'ringlar, olib ketsangiz olib ketinglar. Mana o'sha chaqaloq. U 2025-yilning 25-iyul sanasida Farg'ona tumanining Chimyon qishlog'ida dunyoga kelgan. U ijtimoiy tarmoqlarda ko'plarni yuragini larzaga keltirgani haqiqat. Ma'lumotlarga ko'ra, Farg'ona tumani Chimyon qishlog'ida yashovchi er-xotin 10-sentyabr kuni bozorga borishgan. Xaridlardan charchagan er-xotinda g'oya paydo bo'lib, farzandlarini bir chetga qo'yib video olishgan. Unda esa go'yoki kimningdir bolasi bozor oldida qolib ketganidek tasavvur uyg'otishgan. Men so'rgan chiqaringanda u qarab turgan bo'lamga, amakim o'g'lim bilan jiyanlarim bo'lgan. Endi o'sha yig'ilma qilganiga video qilib, hozir tariqasida olinganda. Video olaylik deganman. Shunchaki video olaylik deyilgan. Keyin shu chiqarilgan. Shundan so'ng ayol o'z shaxsiy akkauntidan ushbu videoni YouTube ijtimoiy tarmog'iga joylashtirgan. Prikolni qilib joylamoqchi bo'lganmiz. Keyin shu qaniydir bo'lib joylab ketilgan. O'zim joylaganman. Bolalarim endi ayaqqa yuklab o'rgan, jo'natib o'rganman, ko'p ham tushunolmayman bu narsaga. So'ngra video ijtimoiy tarmoqlarda tez tarqala boshlagan. Ayolning akkauntida ham ko'p marotaba tomosha qilingan va turli fikrlar bildirildi. Er-xotin esa muhokamalarni faqat kuzatish bilan cheklanishdi. Hadroning prosta laykaga to'planma qo'yyapmiz, laykaga ko'payapti, qiziq, ana bo'lib, bunchalik ana xavf ketadi o'ylamaganmiz-da biz. Vaqtim bo'lib qolganda telefonimga qaraganimda o'sha har xil salbiy fikrlarni ko'rdim. Ko'pchilik bolani menga bering degan fikrlar yozgan. Hattoki yerda kommentariyalarda o'zaro urushgan odamlar ham bo'lgan. Shuni ko'rgandan keyin, demak, buni video bo'lmaydi deb o'chira olmoqchi bo'ldik. Nima uchun o'chirmadilar? Unga vaqt bo'lib, bir qanaydir jiddiy qaralmay qoldi. Endi telefon meniki, o'zimniki bo'lganida vaqt bo'lmadi, to'g'risi. Hazil tariqasida tarmoqqa yuklangan mazkur video ko'pchilikda xavotir uyg'otdi. Hatto ayrim fuqarolar shu hududdagi ichki ishlar bo'limlariga murojaat qilib, bolaning qayerdaligi haqida so'radilar va uni asrab olish istagini ham bildirdilar. Prosmotr ko'paytirishga o'sha like bosish kerak, qiziqib, ashna qilib qo'yilgan narsada. Ayolning aytishicha, bolani ko'chada qoldirib, videoga olish va uni tarqatish hazil tariqasida qilingan. Uning ta'kidlashicha, bu arzimagan like to'plash uchun emas edi. Bu shunchaki deyapman-ku, bu bir maqsad bo'lmagan, yo bir pul yig'ish bo'lmagan, yo kimdandir like'lar yig'ish ham bo'lmagan. Shunchaki o'zi video joylash bo'lgan. Keyin bu videoda joylagandan keyin orqasidan masalan topildi deb video ham joylab qo'ygan. U topildi videosini joylagan xo'jayin ham joylashgan. Keyin keling, bunaqa video joylamaylik deyildi. Shu bilan qaytib joylamadik. Er-xotinning hazil tariqasidagi videosi qariyb 1 million marotaba tomosha qilindi. 7000 like oldi va 700 mingdan ortiq fuqarolar izoh qoldirganlar. Bugun o'sha bildik, shu video anaqa Telegram kanallarga adminlari olib joylab olgan. Keyin bu o'sha salbiy fikrlarga to'g'ri bu anaqa uchragan. Keyin buni o'zi o'chirib tashlamoqchi bo'ldik. Nima uchun o'chirmadilar? Haligacha internetda turibdi. Biz buni anaqa bir hali yomon nimaga olinganini bilmaganmiz. Keyin bizga o'sha aytishdi, keyin endi o'chirib tashlamoqchi bo'ldik. Bu qilgan ishimdan pushaymonman. Qayta bunaqa video joylanmaydi. Maslahat beraman, bunaqa farzandlaringni bunaqa qilib video joylashlaringni maslahat bermayman. Qilgan ishimizdan afsusdamiz, endi qolganlarga bunaqa narsalarni tavsiya bermaymiz. Farg'ona tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, videoni tarmoqqa joylashtirgan oila aniqlandi. Ushbu holat yuzasidan Farg'ona tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Yakuniga ko'ra qonuniy qaror qabul qilinishi ta'minlanadi. Shu o'rinda ayrim ijtimoiy tarmoq faollaridan yuqoridagi kabi asoslanmagan yolg'on axborotlarni tarqatib, fuqarolarning osoyishtaligi va tinchligiga xavf solmasliklarini so'rab qolamiz. O'yindan o'q chiqdi. Qo'liga telefon olib blogerlikni yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan oilaning hurmatcha qilig'i kutilgan samara bermadi. Ular hazil tariqasida tayyorlagan video keng omma diqqatini tortdi va ijtimoiy tarmoqlarda tez tarqaldi. Lekin bu ularning blogerlikdagi niyatlariga to'liq yo'l ochmadi. Shuningdek, videoni tarqatish jarayonida ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari tomonidan ko'plab fikrlar bildirildi va muhokamalar yuzaga keldi. Natijada oila o'z harakatlari ortidagi oqibatlarni to'liq his qildi.